Oson emas joy yuragingda, harakat agar bo'lagingda. Ye, uzr kuyov, shampunni olib ketay. Qo'shningni qiziga uylansang. E, mana eshikni kalitini almashtiruvdim. Zapaslari qani buni? Dadamga bervordim. O'zi shuncha almashtiruvdim-ku. Indira! Ha? Mana bu nega yuvilmagan? Mana buni dog'ini qara, hammalarsa kir. Ovqatingizni qilaymi, ulgurmadim. Ay, yuvasan-da, nima qila? Yuvman shuni. Singlimni uryapsanmi? Buyoqqa. E, sindirib qo'yma yana, ertaga ishga chiqish kerak. Ay, yomon urdi ya. Pochcha opamni ko'rmadingizmi? Yo'q, ey, ko'rga. Qaynuka, ke, men senga sparring tushni o'rgataman. Yag'i, shart emas. Qara, raqibga hech qachon taslim bo'lma, tushunyapsanmi? Nima bor meni uyimda? Otang keladi, akang keladi, sen kelasan. Bo'ldi, gaplashib olmasak bo'lmaydi. Mana shu yerimga keldi. Yo'q, qiz. Maktabimga pul berib turasizmi? Beraman, beraman, ko'r. Ko'ryapsan? Mana hozir xuddi shuni gapirib turgandim. Qo'shni bo'lsa kelaver ekan, ketaver ekan. Qaraysizlar. Men narigi xonada uxlayman, hech kim meni bezovta qilmasin. Bo'ldi. Ertaga ko'chib ketamiz. Qayerga ko'chib ketasiz? Men o'zim gaplashganman. Qizim, telefonimni ko'rmading? Dada, topib beraman hozir. Ho'p. Nima deyapsiz? Joy qo'y. Tep, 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 gol! O'zi ko'ngilsizmi bu yoqqa? San futbol uchun qizimni uryapsanmi? Yo'q, qo'l ketdi, qo'l ketdi, qo'l. Pochcha, tuzinglar yo'qmi? Bor tuz, ke ukajon, ke. Mana bu yoqqa ke. Ya bitta bitta yo'qotaman hammangda. Voy bola. Qizim. Qizim. Nima qilaman endi? Qizim. Ukangni uxlatyapsanmi? Ha, mayli, mayli. Turgandan keyin uyga chiqazaverasan, qizim. Bo'pti. O'lib qoldi.